Assalomu alaykum, baliq qo'shqozlari, mana biz ovoz. Sal loyqaro suvlarda ishlaydigan zo'r variant mana. Biz ovozni olamiz. Misol, bitta o'g'a kerakligimiz 20 tami, 30 tami mana. Olamiz. Soldik mana misol. Mana. Kimungazgina go'ndan solamiz. Mana. Undan oldin mana bulkanonni o'tasizlar, orasiga sashab qo'yasizlar o'tib mana. Nonni yeb yuraveradi bu buzog'ishlar. Bu yerga qarab turish kerak, g'o'mayga aylanib qoladi. Mana endi bunga mana buzog'ishi. Bunga mana rivitni eritib qo'yamiz, rivit. O'zimiz abishni rivit. Mana erigan rivitni solamiz bunga. Endi go'ni quruqroq bo'lsa undan yaxshi. Rivit soldi. Endi buni rivitni ko'p solib bo'lmaydi, yo bo'lmasa rivitni o'ziga solib bo'lmaydi. O'lib qoladi bu. Rivit hidi o'tirsa, loyqa suvda katta marinka zo'r ishlaydi. Men chunki faqat shuni o'ziga tutyapman marinkani. Nasib qilsa ertaga chiqsam mana ertaga o'g'a tayyori. O'g'a tayyor qo'yganman. Nasib qilsa ertaga